Men o'sha kuni haqiqatan ham ultrador mashinasini oldida mashinam bilan harakatlandim. Qilgan ishimdan afsusdaman. Bu sababli avariya bo'lganda ham men sababli bo'lardi. Bir ikki marta radarga tushganim uchun jahl ustida o'zim nima qilganimni bilmay qoldim. Qolgan shoferlarga ham bunaqa qilmaslik deb maslahat beraman. Bu ultrador turgan sababi sekin yursak o'zimiz hayotimiz uchun yaxshi bo'ladi. Bekorga emasak ham qilgan ishimni afsusdaman, pushaymonman. Menga bu haqda yo'l patrul xizmati xodimlari to'g'ri tavsiya berib, to'g'ri maslahat berib tushuntirishdi. Boshqa haydovchilar maslahatim noto'g'ri ish. Tez yurmasak, sekin yursak radarga tushmaymiz. Shu sababli multiradarlar bo'lsa yaxshi, hayotimiz uchun ham yaxshi bo'ladi.